Hammaga bir bor salom, sizlar bilan usta Oybek. Demak, YouTube kanalimizda yana bir bor yangilik. Endi STM32 mikrokontrollerga dastur tuzishni o'rgatishni boshlaymiz. Ya'ni YouTube kanalimizga darslarni qo'yib boramiz. STM32 mikrokontrolleri hozirda barcha texnologiyada foydalanib kelinmoqda. Ya'ni qo'l telefoningiz deysizmi, smart watchlar, kompyuter tizimlari, hatto iPhone ichida ham o'sha STM mikrokontrolleri bor. Arduino'ga qiziquvchilar, Arduino'ga nisbatan bu STM32 mikrokontroller ancha murakkab va tezligi seriozni proyektlarga juda ham qo'l keladi. Sizlarni boshlaymiz. Qo'limdagi STM32 mikrokontroller joylashgan Arduino Nano emas, o'shanga o'xshagan plata, faqat o'sha STM32 mikrokontroller joylashgan F103 mikrokontroller bor. Shunga dastur tuzishni, kompyuterga qanday dastur o'rnatiladi va bunga qanday dastur tuziladi va qaysi dasturda tuzish kerak? Hozirda Cocox ID va hozir chiqqan STM Cube MX ID programmasi chiqqan. Unga nisbatan hozir men o'zim tuzayotgan dasturda tushuntiraman. Biroz vaqtdan so'ng sizlarga STM Cube MX ID da dastur yozish, grafik holatda portlarni sozlashingiz mumkin. Cocox ID da hammasini ruchkada yozib chiqiladi. Bundan qo'rqmaslik kerak, chunki birinchi bor ruchkada yozish kerak. Albatta, har bitta kodlarni keyin tushuncha hosil bo'lgandan keyin STM Cube MX ID ga dastur tuzishga o'tamiz. Hozir Cocox ID da kompyuterga qanday o'rnatish kerak, shularni ko'rsatib o'taman. Bo'lmasa kerak. STM kamizni qo'llatamiz. Chiqish kirish portlari, ya'ni chiqish kirish portlarini GPO deyiladi. Har bitta portni alohida sozlab, xohlagan usulda chastotalarni taktirovat qilishimiz mumkin. Endi nimaga dastur tuzishimizni bilishimiz kerak. STM32F103 mikrokontroller, ya'ni 32 bitli sistema, o'sha ARM firmasining Cortex M3 yadrosi joylashgan. Tezliklari USB portlari bor hatto bunda. Hozir bu yerda strukturasini tushuntirib o'taman. Ya'ni Cortex M, mana bu yerda mana Cortex M3 sentralni protsessori joylashgan, 72 MHz gacha ko'ryapsizlar. Bu yerda mana shina, bu hali bizga ishlaydi, tushuntirib o'taman. Hali ISB2 va APB1. Bular protsessorimiz bilan xotiralar bilan bog'lanish uchun shina taktirovat qilinadi. Chastota orqali taktirovat qilib ishlaydi. Va bu yerda GPO portlari, GPO A, GPO B, S, D, xullas kirish chiqish portlari. Masalan, Aver va Arduino da port D, port C bo'lsa, bu yerda GPO deb nomlanadi. Ya'ni General Purpose Input Output portlari. Dasturga qaytadigan bo'lsak, Cocox dasturimizni Telegram kanalimizga bu dasturlarni tashlab qo'yaman. Ya'ni 3 dastur bo'ladi: Cocox ID va ST-Link. Buni programma qilish uchun maxsus programmator orqali programma qilinadi. ST-Link programmatori bor, uni drayveri va GCC RM'da o'zini maxsus bibliotekalar, S++ bibliotekalari bor. Shularni o'rnatiladi 3 dastur, ya'ni drayver, bibliotekalar va asosiysi o'zi programma. Hop, endi bu yerda dasturni o'rnatishni boshlaymiz. STM32. Bu dasturlar Telegram kanalimda, ya'ni usta Oybekda tashlab qo'yaman. Hoki internetdan ko'chirib olishingiz mumkin. Birinchi navbatda ST-Linkni o'rnatamiz. Bu manda o'rnagan, ya'ni yana qayta o'rnatishim shart emas. Buni sizlar o'rnatasizlar. ST-Linkni o'rnatib bo'lgandan keyin GCC bibliotekalarini o'rnatiladi. Bu ham oddiy usulda o'rnatiladi. Hech qanday hali qiyinchilik yo'q. Ya'ni Cocox ID da hozir zum dasturiga o'rnataman. Ya'ni zapuskat od imeni administratora. Hop, mana welcome the code ID setup. Hop, buni o'rnatamiz Cocox'imizni. Hop, bu yerda Cocox'ni GNU ichiga o'rnatganimiz ma'qulroq. Chunki bibliotekalar bilan ishlaymiz. Ustanovka ketdi. Undagancha bir narsani tushuntirib o'taman. STM32 antipamehlarga ancha yaxshi, chunki kirish chiqish portlarini aytganimdek alohida nastroyka qilish mumkin. Buni chiqish GPO portida, o'sha chiqish portida, masalan, Averda bitta tranzistor bo'lsa, unda ikkita polovoy tranzistor, ya'ni N kanali va P kanali tip tranzistor o'rnatiladi, ularni alohida boshqarishi mumkin. Averda bu narsa yo'q, chunki tezligi ancha murakkab. Xo'p, bizni kuzatishda davom etsalaring, albatta seriozni proyektlarni qilishni o'rgatishni boshlaymiz. Xo'p, dasturga qaytamiz. Dasturimiz o'rnatildi, Cocox ID'miz. Endi buni ochib, nastroykalarni, ya'ni dastur tuzishni boshlaymiz. Xo'p, bu yerda new project tichkani olib qo'yamiz va nomlab olamiz, ya'ni test led. Ya'ni bitta svitada yo'q, sizlarga ko'rsataman. Qayerga saxranit qilishda, ya'ni saxranit qilayotganimizga e'tibor berishimiz kerak. Lotin alfabeti bilan bo'lsa juda ham yaxshi bo'ladi. Ruski kiril alfabet almashib bo'lsa, papkamizga ashibka berishi mumkin.
Cocox. Ayye. Okay, next chip talimiz, board mas, bizda chip talimiz. Next, bu yerda ST mikrokontrollerda va STM32F103 bizning chipimiz. Tak, K8 finish. Hozir bizga bibliotekalar ryadi ochiladi. Xo'p, bizga mana bibliotekalar tanlab olishimiz kerak. Kimis boot bibliotekasi driverlari va bu yerda GPIO portlari bilan ishlash va RCC tanlab oldik. RCC bu taktirovat qiladigan mikrokontrollerimiz. Endi bu yerda main seal tanlaymiz. Mana int main void. Hop, sizlarga hozir mana int main void bilan while dasturini tushuntirganman. Hozir kodlarni yozib chiqmaymiz. Tayyor kodlarni tashlaymiz. Chunki kodni yozib chiqadigan bo'lsak, vaqtimiz ko'p ketadi va tushuntirib o'taman. GPIO imizda bu yerda exemplar bor, ya'ni tayyor kodlar. Shularni hozir ko'chirib ko'rsatib beraman. Ya'ni bitta ledni yoqishana GPIO led bu yerda ochamiz va tayyor kodni ko'chiramiz. Nastroykani. Ko'chirib olamiz. Mine C'ga qo'yamiz. Xo'p, bu yerga tashlab oldik. Bu yerda int mind. Endi biz portlarimizni sozlab olamiz. APB2 shinamiz, ya'ni port C moslaymiz. Ya'ni bu yerda aytishimiz mumkin port C. Bu yerda mana bu lampochkan ledni yoqamiz. Xo'p, port C'ga moslaymiz, ya'ni shinani yoqamiz va speed portimiz speed tezligi, ya'ni taktilovat qiladigan port chiqish port taktilovat qilib turadi. Mode chiqish portiga moslaymiz va pull up rejimida, ya'ni GPIO mode output pull up rejimi chiqish pin bu yerda aldi. Hozir biz 13-chi pinga moslayapmiz. GPIO 13. Bu yerda C portimiz va bu yerda GPIO write ber ko'rayotgan bo'lsalaring, GPIO write bit, ya'ni yozish, qanday ma'lumotni yozish, GPIO A, ya'ni port C'imizga moslaymiz. Pinimiz 13-chi pin. Arduino ga dastur tuzuvchilari xuddi o'shunaqa. Bit set 0 write. Bu yerda bilsalaring, Arduino da vaqt daily funksiyasi bor. Bunda daily funksiyasi yo'q. Buni o'zimiz tayyorlab olamiz daily funksiyani. Bu for siklida vaqtinchalik to'xtalish qilamiz. Aslida daily funksiyasi dastur oralig'iga qo'yib bo'lmaydi, chunki protsessor mikrokontrollerni sekinlashtiradi. 13-chi pin. Demak, kodimiz tayyor. Endi kompilyatordan o'tkazish uchun mana bu yerda building bosildi. Demak, hozir ko'ramiz. Hech qanday xatolar bo'lmadi. Va endi ST-Link bu yerda nastroykani sizlarga ST-Link nastroykasini ko'rsatib o'tib qo'yishim kerak. Hech qanday nastroyka qilish shart emas, shunchaki ko'rsatib qo'ymoqchiman, xolos. Mana ST-Link hech qanaqa nastroykaga tegilmaydi. Demak, bu yerda bu tugmachani bosadigan bo'lsak, kompilyatordan o'tib, svetodiodimiz уже o'chib yonyapti. STM 32 mikrokontrollerda port C13imiz vaqt oralab o'chib yonyapti. Bu ST-Link programmatori. Demak, barcha-barchasi tushunarli. Ha, yana bir narsa ta'kidlab o'tishim kerak. Programmani ochilayotganda GCC joyini ko'rsatib qo'yishim kerak. Hozir buni qisqacha lavha bilan qo'yib ko'rsatib o'tib ketaman. Ya'ni kompilyatordan o'tkazamiz deydigan bo'lsak, mana kompilyatordan bez xato, ashibkasiz o'tyapti. Shu mahalda ashibka ekranga chiqadi. Hozir mana qo'yaman, ko'rsatsizlar. Ashibka chiqadi. Shu ashibkani GCC papkasini ko'rsatib beriladi. Shu bilan kompilyator Cocox ID'miz ishlaveradi. Xo'p, bo'lsa serioz proyektlar bilan endi bizni kuzatib borsalaring, endi YouTube kanalimizga STM32 mikrokontroller darsliklarini qo'yib boramiz. Nima deymiz? YouTube kanalimizga obuna bo'lish, podpisasi bo'lish esdan chiqmasin. Hozircha xayr demayman. Like bosishni unutmanglar. Kommentga yozinglar albatta. Bizi YouTube kanalimiz rivojlanishiga katta yordam beradi. Podpisasi bo'lib, bizni kanalimizni do'stlaringizdan baham ko'ring. Hozircha xayr. Pay you.